94-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. 89-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. O'zim qarzdorman. 15 kunda beraman. 15 kun variant. 15 kun bir oy naqd bo'ladi, aka bozorda. Assalomu alaykum barcha-barchaga. Trenovka qilib semirmoqchi bo'lgan, massa olmoqchi bo'lgan aka-xonlarimizga mana bunaqangi mega gener, undan tashqari muskul masla, 1100 kaloriyalik generlarimiz kelgan. Nalichida bor, zakaz berish uchun bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Yetkazib berish xizmati mutlaq bepul. Manzillarimiz metro Senne Ploshchad, Sadoy 32, Sankt-Peterburgda. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavod 3-chi vuxotdan chiqishingiz bilan chap tarafga, to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahida yozib qo'ygan, shuni ichiga kirasizlar. 94-a? O'zimizdan bu. 94-yilda ishlab chiqarilgan. 4-yilda ishlab chiqarilgan. Yuk topaman. Hurmatli obunachilar, albatta Qo'qon moshina bozoridamiz. Gazel ishbozlariga, Mers ishbozlariga, qo'sh balonli Mers, yakka balonli Mers hammasidan bor. I mana bu ketgan gazelni sotilish jarayonini ham ko'rsatib qo'ydim. Yoqsa like bosib, kanalni qo'llab-quvvatlab turamiz. Sog' bo'linglar albatta. Yangi videolardan ko'rsatib boshlaymiz. Surunkali prostatit, prostata beza adenomasi va erkaklarning nozik masalalaridagi yetishmovchilik shular jumlasidandir. Bunday holatlarda sizga Prostamix Herbal pastasi yordam beradi. Tarkibida tabiiy asal, jinsheng, zanjabil, qizil miya ildizi kabi giyohlarning borligi yallig'lanishga qarshi samarali kurashishni oshiradi. Organizmning jismoniy, intellektual salohiyatini oshiradi. Bundan tashqari, professional sportsmenlar uchun vazn yig'ishda va jismoniy chidamlikni oshirishda tavsiya qilinadi. 100% tabiiy hisoblangan bu mahsulot sanab o'tilgan kasalliklarni oldini olishda va ulardan xalos bo'lishda yordam beradi. 4-yilda ishlab chiqarilgan. Yuk topaman, pul topaman degan akalarimiz bo'lsa, mana Mersimiz bor akalar. Nima dedingiz? 94-yil. 94. 410. 410 da. Metani bor akalar. Rul gidralik. Nechta metan? 200 talik. Benzin ham yuradi. Benzin ham yuradi. Motor 104mi? 111. 111 ha? 111 akalar. Voy, bu borti mincha uzun mana. 5 metr. 5 metr ekan akalar. Siqqaningcha yukladigan shu bo'ladi ekan akalar. Mana chixollari ikkitadan 3 kishi bemalol ketasiz. Rasxot yo'q aka mashinani. Motorida, xadovoyda, korobka zadimoslar. Yana nima motor qo'yib yuborgansiz? Usulingiz nima bo'ldimi? 53 ga terilgan. O'sha o'xshab turibdi. Rama boshqa-ku. 53 ramaga terib qo'yilibdi akalar mana. Zavodskoyda terib o'rgandim. Mana ko'ringlar. Korobka ham sprinter. Korobka ham sprinter. Tepasi ochiq, ha? Bitta tent tashlab olsa bo'ldi ekan-dek, ha? Nechta metan bu yerda? Te 2ta. Pastda ham bor, ha? Tevanshik yo'q, xolos. 100 talik, 200 talik. Qancha yuradi unda ekan? 250, 300 yuraverdi. Bitta firma ham mol yuklab olaverasiz ekan-da, polda, ha? 80 ta qo'y yuklab. 80 ta qo'y yuklab vardi akalar mana. Uzunligini ham ko'ra 5 metr deyadi. 5 metr bo'lgandan keyin. Nima dedim? 53. 53 rama ekan. Mana. Ballon ham yaxshi akalar. Almashtirmaysizlar ballonlarni ham. Nima tortsangiz, toshaverasiz. Bort tushirib olib turib, bortli qo'ysam bo'laradi. Ha, buni yesh tashlab turib akan. Bortli holatda ham sez bo'ladi mana. Tayyor mashina. Arzonroq qilib beradi. Qancha so'rayapsiz akam? 8.5 ming dollar. Kami bor. Nech pul atrofida chiqsin aka? Olida qodan. Telefon qilasiz. Telefon qilish yorsin, ha? Kelishtirib berasiz. Variant barter bank nima qilib berasiz? Bunday bunday qolsa. O'tib berasiz, ha? Yetmay qolsa kutib berasiz. Qo'sh balon bu akalar. Yana aytib o'tib ketay, qo'sh balon. Telefon nomeringiz aka? 91. 91lik. 147. 147. 24. 24 moy oqmaydi. Rasxot qilmaydi. 5 yilgacha rasxot qilmaydi. 5 yilgacha rasxot. Yangi motor. Bo'lardi aka. Sog' bo'lasiz. Qayerda kuydi bu? Chukoprik. Chukoprik aka. Keldi. 94-a? O'zimizdan bu. 94-yilda ishlab chiqarilgan. Xo'p, azob obunachilar, Mers so'raganlarga yana bitta Mers akalar, shuni oldida tur. Bordlisi. Uni ham ko'rishlar mumkin. 208 da. 601. 601 motor. 280 talik temir gazi bor. Aha. 280 talik. Balonlar endi o'rtalay, ha? Ha, balonlar. Yangi bas bu. Rabochiy balon. Nimasini yuk ko'taradigan boshlab qo'ygan. E, nima ochilmayapti? Qulpaga. Qulpaga, ha? Uzib olaydi-ku buni. Bortlar konteyner. 3 tonna yukka moslab qo'yilganda bu. Yakka balon-ku, ko'taradimi? Yakka balon yo'q, ana kombayn diskiga moslab atilganda. Ha, og'ir yuk bo'ladigan.
Prisor ham qo'shtirilgan ekan, ha? O'zbekka balon nechta tonna oladi o'zaki? Bunda 2,5 tonna. Bab 3 tonna olib boryapsiz. Zadimosimiz qanaqa zadimosimiz aka? Yaxshimi? Zadimoslari yaxshi, ha? Mana. Maktablari bor ekan. Motor rasxoti yo'q aka, ha? Motor rasxoti yo'q. Nech pul so'rayapsiz buni? Bilmayman, 8 kam bor. 8000 dollar. Kami bor. Qancha qilib beramiz naqd pulga? Telefon qilsa. Telefon qilsa kelishtirib berasiz, ha? Chip yetmasa kutib bera olamizmi bunga? Ajinda bunda yetmay qoldi. Telefon nomer bunga? Shu 147 90 91lik. 91lik 147 24 raqamiga chaqirasizlar akalar mana. Olida qonlar bo'lsa, bemalol. Bortlari konteynerda yasalgan, poli konteynermi u ham? U yog'i ham konteyner ekan. Qayerda mashinasi? Chukoprikdiki. Bo'ldi, hop. Mana bozor ham bo'lyapti baribir. Mopchitis. O'zim qardor beraman. Beraman. 15 kunda beraman. Ayam 15 kun variant. Bir oy naqd pul aka bozorda. Ha. Ha, bering, berib yuboring endi aka. Barakami? Nech pulga? 8000 ga. Qaysi biri? $2013 8000 dollarga gazel baraka bo'ldi akalar mana. Mana baraka, bozor barakasini ochib qo'ydim mana. 8000 aka. Xo'sh balon, metallari bor 8000 dollarga sotildi mana. Chiqib Taksan 9-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar, Ford Transit-a bu? Ha. Ford Transit qo'sh balonlisi so'raganlarga tayyor metallari bor. Bu ham sroshni sotiladi, konteyner bortlardan yasalgan. Pulilari shaxmat bo'yapti mana. Shixollar. Xullas, magnitofonigacha hamma yog'i bor akalar. Xolidog'a inson bo'lsa bo'ldi. Konteynerdan yasalgan, ichkarisi, tashqarisi. Metani bor. Qo'sh resor, qo'sh balon akalar mana. Nima zavodchi? Ha, kesib qilinmagan zavodchi qo'y o'zi bu. Ya'ni mikroavtobusdan kesilmagan, yo gurzavoydan kesilmagan mana. Mana. Qancha uzunligi aka buni? 3.40 bort uzunligi. 3.40 ga 2 metr ekan mana. Qadim og'iz orqasi endi. Bu fojira maka bormagan. Mana aziz obunachilar, qo'sh balon 2,5 tonna 3 tonna ko'taradi mashina. Moslangan. Pul topaman deb yuki ko'proq inson bo'lsa mana shundan xarid qilishlar mumkin. Motori qanaqaki? O'ziniki. Motor rasxoti yo'q. Motor rasxotlari ham yo'q. Mana. Oladi-yu sirasi mana bu aka. Nech pul so'rayapsiz buni? 7,5 dollar. Kami bor? 7dan pastiga sotamiz. Telefon nomeringiz? 91lik. 150. 89. 27 raqam chiqib turadi. Qayerdiki? Bo'ydoq Qo'rg'on. Nechta tonna bosgansiz aka? 4 tonna o'zingiz bosyapsiz-a? Ko'taradimi? Zadimos korobka baqvatman axir. Bo'lardi. Hurmatli obunachilar, albatta Qo'qon mashina bozoridamiz. Gazel ishbozlarga, Mirs ishbozlarga, qo'sh balonli Mirs, yakka balonli Mirs hammasidan bor. I mana bu ketgan gazelni sotilish jarayonini ham ko'rsatib qo'ydim. Yoqsa like bosib, kanalni qo'llab-quvvatlab turamiz. Sog' bo'linglar, albatta yangi videolardan ko'rsatib boshlaymiz. 4-yilda ishlab chiqarilgan, hurmatli obunachilar. Mirs so'raganlarga mana tinig'idan ham ko'rsatib qo'yamiz. Rollar gidrolik ekan. Chaklari butun aka, polni.
308 da akalar, balonlari yaxshi. Endi ichkarisi ham yaxshi. Salonda yashasang bo'laveradi degani shu bo'ladi mana akalar. Chixol, koja, kolonka, magnitofon hamma yo'g'i bor. Faqat yuk yuklash kerak xolos akalar. Faqat o'ylash kerak ekan. Qanaqa yuk yuklash aka? Keyin. Nimalar sprinter aka? Turala balon ham sprinter. Zadimosi. Zadimos ham sprinter akalar. Zakasni qo'yilgan. Pul topida qolgan bo'lsa aloqaga chiqinglar. Narxini kelishtirib beradi. Eng qizig'i taglari ham baquvvat chirmagan mashina. Chirmagan. Maqtagan sababi puliga yarashalik uchun ko'rsatyapman. Mana taglari akalar. Ana hamma yo'g'i sprinter bo'lib ketgan, faqat mashina nomi mers bo'lib qolgan xolos. Sprinter ham deysiz. Endi mana ha, bu bunaqa mers aka. Gap yo'q aka. Pul topaman. Furgonlisidan kerak, magazinim bor, un tashiyman deganlar bo'lsa, mana shunaqa yopig'idan so'raganlar bo'lsa, mana yopig'idan tayyorlab qo'yganmiz. Mana shunaqa ishlarga rasa bo'pti aka, magazinlarga, to'g'rimi aka? Endi mol qo'y tashimasa kerak bunga olgan odam. U ichini ko'ring, unga mol yuklagan xijolat bo'ladi odamzod. Nechi pul narxi aka? 8,5 ming dollar. Kami bor. Naqd pulga kamaytirib berasiz. Faqat naqqa sotasiz. Faqat naqqa. Zadimos korobka motor hadovlari yaxshi. Motor nechi edi? Motor 601 sveji. 601 sveji. Moy yemagan. Yemagan. Telefon nomeringiz? 97. 97lik. 339. 339. 2345 raqamiga chiqib turadi. Akmet tomon moy yo'q aka? Yo'q, moy. Bo'ldi, bozorni bersin aka. 89-yilda ishlab chiqarilgan. Hurmatli obunachilar, 89. Mer so'raganlarga mana. Bort uzunligi 5 metrmi? 2 ga 4 metr ekan. Yakka balon, 207 da motor. 601 akalar mana. Minarmonlar aloqaga chiqib ko'rsizlar, bir boshdan biz tanishtirib o'tiramiz. Mana. Kengina mashinamiz. Container board, container pol akalar. Yengil yukka gabariti ham katta. Mashina qizmaydi aka? Yo'q. Rabochiy balonlar. Mana. Mana akalar. Ko'ringlar. Ikkitami metan aka? Bitta 100 ta. Qancha yuradi? 200. Uyda odam bormi? Mana. Uyda odam bormi? 200 oshib yuradi ekan mana. Telefonni berasizmi? Oxin qaynadi, qurib yuradi ekan. Yo'q, bularmi? Ha. Har ikkita bo'lishdi. Mana gaplashib. Xullas mana shu mashina akalar. Tentga ruxsat bor-a? Tentga ruxsat bor. Bort tent. Bort tent ruxsat bor ekan. Mana. Pul zarar sotadi akalar. Xohlasangiz metan qo'shtirib, yana qo'shib olsangiz bo'ladi. Mashinamizni texnik holati yaxshi, motor, hadova, korobkalari yaxshi. Nechi pul ekan narxi? 7000 deyapsiz, kami. 7000 dollar. Kami bor. Bozor qancha qildi? Endi bugun chiqdi. Birinchi bozor. 7 dan tushib berasiz. Tushib beramiz. Qancha endi, bir 6 mi atrofida chiqsinmi? 6 mi, 7 ning o'rtasida. O'rtasida? Telefon nomeringiz? 90lik. 365. 50. 50? 44. 44 raqamlariga chiqib turadi. Qayerdiki? Bag'dod. Bag'dodniki. 90-yilda ishlab chiqarilgan. Mana akalar, mers so'raganlarga 207 mers. Bu tepani polni konteyner qilgan sekan aka. Tepasi ochiq. Motor qanaqa buni? 601. 601 motor. 207. 601. Ochasiz aka o'zingiz. Xo'p, nechta metani bor aka? 65 talikdan 2 ta. 2 ta 65 talik qancha yuradi? 350 euro ekan. Polilari, chixollari, koja mana akalar. Ko'ringlar, magnitofonigacha bor. Mana holati. Qizmaydi aka, ha? Qizmaydi. Mashinaning motorda rasxoti yo'q. Balon yangi qo'ydingizmi? Balonlar yangi. Motorda rasxoti yo'q deyapti akamiz. Zadimosimiz qanaqa aka? Zadimos. Zadimos o'zini beradi. Disor qo'shtirgan ekan, ha? Ha, disor qo'shilgan. Persepnoy ham bor ekan, qolib ketgan ekan ichida. Tepa ochiq, ha? Ochiq. Tepa ochiq. Nima tashlaysiz endi aka buni? Hamma narsa ketaveradi. Bo'y narsa tashlaveradi. Chorvaga ham, haydovrasa ekan, talaga ham haydovrasiz. Har taraflama ketaveradi. Toqqa chiqmagan ha bu? Yo'q, toqqa ham chiqib keldi. Ha. Keyin mana sredni boshlab olasiz, sredni salarkalikka adbera qo'yaman. Ha. Srednik, ha? Ha, sredni salarkalikka adbera qo'yaman. Salarka bo'lsa ham, ya'ni barterga kelishaveradi ekan. Bo'lardi. Salarka matoni
Şu maşinanı salar kalırlı bir soru, çünkü hemen almıştıramandı yaptı. Narkı kaç indi bu ne? Narkı 8.000. 8.000? Doları kemi var, geliştirip veremendi yaptı. Yakke balı vakiler. Benim ola 3 tonla, 2 yarım tonla. 3 tonla ola uğradı, 3 tonla zor yürüyordu. 3 tonla gemi yürüyordu kemanı. Kayardı maşinası bu? Kokan. Kokan'daki. Bugün narkı kıldı mı? Narkı kıldı yaptı. Kaç yakıl işte? Variant, 7 de kıldı. Variant ki, vermediyiz. Vergen. Buldu. Narkı şu birer sekendi değil mi? Narkı şu birer. Telefon numarayız? 91. 91'lik. 152 70-76 rakamı gelkeler. Konraklılar bana geliştirir birer dekamız. 2009 Gazel sonra gelirler. Bana gelkeler yanımda Gazel'imiz hem var. Hoşbalı oğlu. Bortum Zavatsko mu? Kentener mi bu? Zavatsko. Zavatsko ya ki. Babam yakşı yakın ha? Balona kolatı yakşı. Yakşı. Uzunluğu kaç yakın bunu? Turu 22. Turu 22. Razatkası var ha? Razatkası var. Razatkası var. Mana benzinni gazga berib birda yuradi. Oynaklarim elektriskiy ekan, ha? Elektriskiy ekan. Benzinga gazga yuradi, akalar. Mana qo'sh balon, qo'sh resor 17 kubali. 17 kubali. Metan o'rtasida, akalar. Qancha ko'taradi endi, aka bu? Shetda vodiy bo'yicha 4 tonda bemalol ko'taradi. Vodiy bo'yicha 4 tonda olaveradi ekan. Endi toqqa ancha muncha mashina qiynaladi, akalar. Qizmaydimi, aka? Kızmaydı ha? Yok yok yaxshi. Mana kızmaydı. Rama o'ziniki. Rama o'ziniki, zavodchi. O'zingizni qilgan padresolinglar qo'yilgan. Padresolinglar qo'yilgan, to'g'ri. Mana akalar. Mashinani holatini ko'ringlar. 3 kishi bemalol ketilar, poli tashab qo'yilgan, tayyor tenti bor. Tentli bortli. Koronasi ham bor kamiga mana akalar. Qani bitta motorni ham ko'rsak ekan buni. Kursi yatıyor ha. Zımı zımı motor. Zımı zımı motor. Motorda raskotu yok. Raskotu yok. Bu kızı mıydı ki? Yok, yakışı. Ben de kızın yani yok. Neç bu narkı ki? Narkı 10.500 yaptı. 10.500 dolar. Ma raskotu yok. Oladı hazır metan yüküp kaydı uğradı. Metan da kaç yürüyordu deyiz? 300 kilometre. 300 kilometre yürüyordu. Bugün kaç akıl işte ki? Sonra ketişe yaptı. Nomer dolu. Boşakırı. Telefon qilsa kelishasizmi? Variant ham kelishorasizmi? Yo'q, variant. Faqat narxga. Telefon nomer. 91lik. 91lik. 125. 125. 06. 06. 67. 67 raqamlariga qo'ng'iroq qilinglar, akalar. Kelishtirib beradi mana akamiz. Mashina yurib turgan, o'zimini yurgan mashina, to'g'rimi aka? Yotirichlikmi? Yo'q. O'zingizniki, ha? Xo'p.